Gaymaritdan uy sharoitida 3 kunda qutulmoqchimisiz? Baraka topkur. Xo'p deng, bu opani o'qing, rezultat bu. Men shunaqa kommentariyalarda o'qisam xursand bo'laman. Doktorga boshim og'rib, doktorga bordim. Doktor gaymarit chiqardi, rengin qildim, rengin toza chiqardi. Bir kunda 3 mahal achchiq bodom yog'ini qizdirib surtagandim. Og'riq umuman yo'qoldi debdi. Tushunyapsizmi? Yotish oldidan bir mahal kechqurun qizdirib, mana shu og'rigan joylaringizga gaymarit xaltachalari bor. Bu yog'ingizda-yu, bu yog'ingizda. Ana shunga achchiq bodom yog'ini surtang. Zora mana shu opaga o'xshab yaxshi bo'lib ketsangiz, inshaalloh yaxshi bo'lib ketasiz. Men foydali narsani sizga aytayapman. Bepul tekin maslahat. Aptekaga borsangiz, bodom yog'i hamma aptekalarda uchraydi. Agar o'zbekistonlik do'stlar sizlar uchun yangilikni zo'ri tabib bor. Rustam tabib degan 20-30 yillik kuchli tabib. Nomerini qo'ysam, TikTok o'chirib tashyapti. Nimagadir, narushini urib o'chirib tashyapti. Shunday og'iz aka aytaman. WhatsApp, Telegram nomer. Xohlagan savolingizga javob beradilar. Xohlagan dori, tabiiy dorilarni sizga yetkazib beradi. Xohlagan davlatingizga. 998 88 lik kodi bilan 297 8200. Qaytaraman, 88 kodi bilan 297 8200. Rustam tabib. Tojikistondan G'ulomjondan foydali maslahat. Yoqqan bo'lsa bitta like, bitta podpiska. Tojikiston, Bapesh, vatanim, jonim.